Alaykum, aziz vatandoshlar, mana ko'rib turibsizlar, Moskva Toshkent, Toshkent Moskva прямой reyslarimiz, davlat tomonidan qo'yilgan рейсовый sifatli avtobuslar. Sovuq kunlarida shunaqa sifatli avtobuslarda kelishlaringni tavsiya qilib qolamiz. Ekranda ishonchli nomerlar bo'ladi, bemalol telefon qilib bog'lanib kelishlaring mumkin. Har xil yolg'onlarga, aldovlarga ishonmasdan ishonchli nomerlarga telefon qilinglar. Dokument yurtdoshlarimizga qo'ldan kelgancha yordam berib olib ketamiz. Yuk masalasida ham bemalol yuklaringni olib kelaverasizlar. Avtobuslarimiz to'lsa to'lmasa jo'nab ketadi. Bu davlatni qonuniy рейсовый avtobuslar. Mana seshanba juma ketadigan рейсовый Kazakbus avtobuslarimiz ham turibdi, aziz yurtdoshlar. Seshanba juma Kazakbus avtobuslarimiz ketadi. Bular ham прямой Toshkent shahriga, Abu Saxiy Sobir Rahimov avtovokzaliga to'g'ridan to'g'ri kirib boradi. Aziz yurtdoshlar, tanlovda adashmanglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.